bir o'ttizta qalampir yeysan, avvalo tualetga kirib kichkinada kutang achib ketsin, Ja. chaqirsin davlatni bularni. Bular bitta. Bil. Tog'alar nimasi kuladigan narsa Un o'tirma yesin, ekan. un yesin. Tikilib Yo, davlat bilan o'tirganlar chaqirib hammaga turibman, qo'pol keyin bo'ldi. uzib qo'ying. Tikilib o'tirganimga kayf qilyapsizlarmi akalar? Bular akam degan odamlar ustimdan kelib kulyapti. Mayli, qo'yishni. Nima deymiz? Hop. Mayli, qo'yishni. Kulinglar. Xonasi tushdi. Mana bitta yutaman. Hozirgi masalada hozir qiyin masala hozir yutishin. Shahboz akam achchig'iga deyib bering, haromi 500 so'mlik lopingga tashlab qo'ydi, lop o'ynasin deb. Qara, oxirgi urmadi hali endi kresali qilib 100-200 ta. Lopingga tashladi, lop kesin dedi. Tushundingmi? Tushundingmi? O'qidim sizni, andaqa tanlovingiz yaxshi tanlov ham. Endi ikkinchi telefondan balkonni kuzatyapti endi. Ikkinchi telefondan. Sen balkonning kimsi kadi? Ey, aslida Deadpool tog'a, Shahboz aka, qochiringlar, yig'latinglar aka qiynab, yig'lab olsin jalla. Mayli 3000 ta, 4000 ta olmos ketsa ham, mayda-mayda qilib yig'latib olinglar akalar. Yig'latinglar jiccha, ketib bormanglar. Mayda-mayda qilib yig'latinglar, azobga berilib katta-katta o'rmanglar. 100 ta, 200 ta, 100 ta, 200 tani maydalab o'tirsalar ham bo'ldi. Balkon sizlar bilan birlashib turinglar, qolganlar prosta tay tomosha qilib o'tirmanglar, iltimos. Og'alar, iltimos. Uyutib olishidan qo'rqyapman lekin. Kim tashlaydi menga? Tashlay, qo'tog'am tashlamaydi nax. Sharta yana sikilib shart bajaraman nax. Qo'yishniyim. Shartdan qochgan amisinsin nax. Asam buzilyapti sikay. A nos yo'q deyapti-yu bu haromi. Nos tovukka haromi. Nos yo'q, bizda sotmaydi. Zakon qilib qo'ygan qo'taq ishonmasang yoz. Yo'q narsani inam narsa. Ana eshitdingizmi? 500 so'mga qo'tag'im shartingni aytaver. Menga qo'tag'im tashlamaydi 500 dan. Bilib ol shu narsani. Bo'ldi. Sizga yutqizdim bilan. Bitta yutib beradigan erkak keladi, sizga og'zingga beradi. O'sha erkakka jonimni beraman. Nimaga yig'ilyapsiz? Tushundingmi? Yana 3 raund yutsa yig'lab oladi bu qiz. Yana 1 raund yutsa yig'lab oladi. Natto yig'lab oladi bu hozir. Zaybolma. Yig'lab oladi bitta insonni. Aytor sating. Ha, bo'ldi. Sating qilmaymi? Bezatkas qilmam. Kallaman ax, qilaman ax. Quyetkima. Aha, bildim. Kechoraga bitta bay. Arab to'ylar oxiriga shit urvormasin. Shit urvormasin oxiriga. Shit urvormasin oxiriga. Ay sharting. Siktim. Qara, qara, birinchi shartim. Birinchi shartim. Qara, birinchi shartim. Bitta chap bunningdan bitta tuxum yutasan, o'ng bunningdan bitta tuxum yutasan. Ke, bo'lmaydigan shartlar. Bunningdan yutasan. Enang ham yutolmaydi buni. Man qilib beraman. Xohlasang hozir qilib beraman. Mana tuxum turibdi. Xohlasang hozir qilib beraman. Mana. Hozir xohlasang hozir. Sharting qilolmayman. Birinchi shartim. Ikkinchi shartim. 3 qoshiq tuz yeysan, suvsiz, chaynab yeysan, tuz olib kelib, kamerani oldi ko'rsatib, chaynab, 3 qoshiq tuz yeysanda, mana shu minut tugaguncha suv ichmasdan battle o'ynaysan. Tiling yorilib, amiga kirib ketsin og'zing. Bu ikkinchi jelani. Uchinchi jelani. Yarim litr yog' ichasan. Yarim litr ichmayman, qusvaraman, gandon bir piyola de qachon. 1 litr demadim tag'in ham, 1 litr demadim, men yarim litr ichaman. Men piyola de. Xo'p, bo'pti, hozir yarim litr yog' olib kelib, ichib bersam qilasan, 1 litr qilib ichib berasanmi, yarim litr men ichib beraman. Gapingga 3sa. 3. Demak, ichaman, prosta o'zimni qiynayim kelmayapti-da.
Qilma, qilib beraman dedingmi? Erkaksanmi? Gapingga javob ber. Labzing halol bo'lsin, qo'taq. Yo, men ichib yuboraman, naqir qilaman, o'zi jonimni qiynabman, yutib turgan odam bo'lsam. Yarim litr yog'da ichalmaysanmi? A bo'pti, qara, bo'pti, qara, naqir. 3 qoshiq tuzi, tuz, 3 qoshiq. Bor. Qoshiq yo'mayman. Qopda qoshiqda 3 qoshiq. 1 qoshiq, 1.5 qoshiq yeyishim mumkin. 3 qoshiq yo'mayman, gandom. Abobte, 2 qoshiq ye, bor. Tuzoq. Yo'mayman men. Bir qoshiq yeb beraman, to'liq qoshiq. Nimaga san takansa battle o'ynamoqchi eding? Qani azob, uxlab qol, yig'lang. Qilolmaydigan narsa qilolmayman, duvoman u. Duvoman ku, yo'darsan. Nima qilaman, aldab bu yoqda, nima qilib, naqa. Bo'pti, qara, qiynamayman. Bo'pti, qara, qiynamayman. Tursi bezgaltirdi, 5 marta haqqi yugurib, 5 marta baqi yugurib bo'ldi. Da pashol ti nahu. Bo'lmasam kabochi udardan yedim, kurtimga sikitdi, u meni masakanmandi. Shunga baqirib o'zib ketdi. Tuziyman nahu, o'lsam o'lib ketay, onasini sikay. Tuziyman. Davay. Marali yezamiz, balkon oxirigacha yezamiz, oxirigacha. Yig'lab olsin, yig'lab olguncha. Ko'zlaridan yosh oqquncha. Yutqizdingmi, qilnaq xud. Qo'sh, mayli, 2 qo'shiq ham bo'p dedinglar, yig'lab oladi o'zi, yig'lang, skip turdi aromini. Yo, tuz deb turib, shakar yemagin, nima haromi tuzuyapman deb turib, shakar yema, o'y, mashinni sigaretga o'xshab. Yomon siqilyapti lekin seriyozmi? Yig'lagis kelay, yig'lab olaman, yig'lab olaman deb zo'rg'a turibdi. Yana 2 raund ketsa bo'lar, yig'lab oladi. Bir qoshiq tuz yeb beraman. Mana, qara. Bir qoshiq emas. Sol, 2 qoshiq dedim. 2 qoshiq dedim. Danati bilan 3 qoshiq deyapti, kallangga qo'tag'im. Hozir menga burmay qo'yadi, gandon. Chartimni qilib berna qo'y. Urmay qo'yadi hozir menga, qo'tag'. Gando, 3 qoshiq deyapti, aka 2 qoshiq deb turib, iltimos qilyapti. Shunding 2 qoshiq. To'ldirna qo'y. To'ldir 2 qoshiq yana qo'y. Bular menga pulini sarflayapti, gando, erkaklarga qayt qo'y yetmaysan. Davay, to'ldir qoshiqni. Bo'l, azoblan sen ham. To'xta. As, suka. 4 minut kutasan, 4 minut vaqt cho'zganingni hisobiga. Chayna. Og'zingda ushlab o'tirma, kameradan uzoqqa ketma, chayna. Shartimizni to'liq bajar. Shakar bu bilan. Qani ko'rsatchi? Ko'rsatchi? Tuzni ko'rsat. Mashinni, asal nimaga bundan bidarassa, vay jallab. Qilmayman degan shart bermayman, asal jala shakarni dishini ichiga tuzli paketini sopkela xarab qilib yema. Ay, ye bo'pti chayna, yut. Onangni chayna, umr uzo bo'lsin chayna. Chayna uni, ushla o'tirma, tupurma. Tupurma, chayni o'tirma, dakansa, davay. Davay, bir uni ol, amini. Chayna. Chayna uni, chayna ovqat yeganda qangi, chayna biye, non yeganda qangi. Chayna. Shakar deb hamma yozyapti asal. Bitta suv quyib turib spotlab berasan. Bo'ldi. Tuz onamni oq sutini qo'shdim, tuz. Mana tuz bilan shakar farqiga bo'lmaysanlarmi? Tuz deyapman-ku, mana sol deb yozib qo'ygan-ku. Paketga shakar qolaman. Tuzangan. Ha, bo'pti, yana bir qoshiq, davay. Yana bir qoshiq, davay. Ko'nib ketdi.
Yana bitta. Yana. Bir o'nol bo'lgan. Yana bitta. Qo'shim bo'ldi aka. Yoma tuzga o'xshadi lekin balkon. Дима. Уф. Дима. Дим. Эфир алсыз кейін тортадан айту. Майда. Мүгетші тортадан мейман айка. Бағыт көрінмай алсыз. Тоқтанчы. Bob. Şahbaz Eki. İkinci kaşık kanı, ikinci kaşık. İkinci kaşık tuldu. Tuldum. Uzların tüz şartını veriyor aslında. Çayına, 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 kameradan uzakta gitme. Kanı bu. Sen, tuzu balkon. Tuzku balkonda, de benim uz tuzlu boyladım uzak. Afak, kalın, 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 Ha bo'ldi, bo'ldi. Davay, davay. Biroq mana gandon tuz, mana tuz, tuz. Kameran oldida yerni ikki qosib yuradi. Gandon qanday odamsan? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hop. Ha, bo'ldi jonim. Kechir mani, maray. Vada, vada bo'lmasi. Shuni yedi, qoyadi. Sikaman bir marta yutib olay. O'lay agar sikaman bir marta yutay, gandon bittasi keladi, ko'tingga sikadi seni harom. Qilib berdim sharting. Bata prinsip bata. Akalarim sikirib qo'ymaydi. Вода, принеси вода. Еркелеги против кита сами яны? Гандон. Еркелеги против кита сами яны? Гандон. Хуят кама. А сам бізге против киттен, Гандон. Манам ерке ма? Чундим ма? Амине на хуй. А холдым! Е? Ики ям Мен шарт қылатқанда хисобламайды. Яна шарт. Иди нах. Немаге? Принеси, пожалуйста, вода. Немаге кумаканге? Вода нету вода. Хазы. Бітті әке жоларын, бітті дон елтимас. Немаге бұна ойнайыпсаны? Нұл-нұлды ойнайсан, ганду.
chiqaman ko'tinga 0-0 o'ynaysan. Nimaga 0-0 dan men o'ynashim kerak? Alinda ham shunadi deding. Nimaga 0-0 dan o'ynashim kerak? Nimaga chesni o'ynamayapsan? Nimaga chesni? Men shart bajardim, tuz yedim. Qussiz kim yuragim aynib ketdi. Yonib yotibdi ish. Какая разница? Мне не выйдут. Мне не выйдут. Мне не выйдут. Хует қилма унақанги. Олмосни ердан шипирлоғани йўқ. Мен киман аху? 0-0. Ага, кўтинга сикаман. Балкон битта папалнинг яхшиб ютуб беринглар шун. Энди кўтинга сикмасам ит. Папалнини, папалнини не бўди? Папал. Йо-йо-йо, шартими қиласан кейин ўйнаймиз. Bo'ldi, asal yutolmaysan baribir. Damingni ol. Ay sharting qilaman. Yutolmaysan. Qilaman, nah. Birinchi shartim. Yuzingni bo'yningni polni zubnomas zelyonka qilasan. Zelyonka qilasan. Zelyonka. Qotog'imni yutasan, shit. Shilta so'zga qotami yutasan shilta so'zga bilan faqat Shahboz aka, Asliddin aka, Dettova, balkon iltimos hech kim ketib bo'lmasin, o'zini tashlab ketmanglar akalar. Kamon harom. Yig'lama, yig'lama, yutolmaysan, yig'lama. Qara. Tartim. Shartim eshit, birinchi shartim eshit. Mana u raunddan hisobga o'tadi, mana u raunddan. Mana u raunddan. All the night. Mana u raund. Ochko boshlandim endi. Skora chaqiraylik, tez yordam 103 ga qilib beraymi? Aytsaching. Kesimmi? Birinchi shartim, birinchi shartim. Bir piyola shampun ichasan. Ikkinchi shartim, bir litr yoqqa cho'milasan. Uchinchi shartim, yuzingni polni bo'yalangancha zelyonka qila avatar bo'lasan. Uchta variant, pashol ti nahoy. Zelyonka mi yo'q edi? Normalni sat berdiwanmi? Bo'ldi, o'rniga, qara. O'rniga, qara, o'rniga. 3 litrlik bonka suv to'ldirib, bo'yin barobarligicha ayog'inga tashlab olasan. Yana bitta variant, 1.5 litrlik bakalashka olib kelasan, to'ldirib suv quyasan-da, to'ldirib suv quyasan. Yotasan, yotasan, to'ldirib suv quyasan-da, yotasan. Mana bakalashkani qopqog'i bilan tashlaysan. Mana qopqog'i bilan tashlaganingda og'zingni ilib olasan. Şimdi oğzini içige çıksın 10 madde. Normalin şart dedi ama oğzini içige getip kaldı. Normalin şart ver. Gandun normal adam kıladigan şart ver. Zayıbal kumulum aynı vardı. Sen özümge kele kımıymam deme yapma. Kudu ahur indi versin. Ver şart. Çarçap kaldı. Yüreğim aynı vardı. Zubnoy. Zubnoy pasta ye. Zubnoy pasta ye. Zubnoy pasta. 3 koşuk. Sen bitti seli bütün dedin. Seli bütün zubnoy pastadan yalaman dedin. Ben senge seli diyenim yok. 3 koşuk de yapma. 3 koşuk zubnoy pastadan yutasan. Yattı tuzdan. Aç kazanım küyü yattı. İçer diyen değil diyen bir bak. Kıla diyen bir zaybal. Ne bege kıla diyen ne bege? Biz sana tokuşumuz gibi. Ben senden batılı çözüm olmasın mı? Men sen bilan battle'da chuzmoqchimasman, iloji bo'lsa mazzani qochirib turib, battle'dan chiqib ketmoqchiman, tushunyapsan? O'sha hisobga shuni ham shart berdi. Qaltirab yotibman, oyoq qo'lim qaltirayapti, normalni shart ber, yonib yotdi ishim itagi. Kursi bezgaltirdi, 5 marta aqa, 5 marta baqa, go! Goli bo'lib turib platensa qilasan, goli bo'lib turib platensa qilasan, 15 marta. Har bir turganda chapi, har bir turganda qarsillagan ovoz chiqsin, davay narxoy, go! Palatense, golli bo'lib, golli bo'lganingni ko'rsa. Qaynayotdi gandon. Palatense qilib beraman, 10 marta qilib beraman. Mana u sharti, mana u minut ham hisobga o'tadi, mana u minut ham 1-0 bo'lyapti, mana u minut. Qilib olaman keyin. O'tag'im yersan o'tma. Nima start bosyapsan? Nimaga start bosyapsan bo'lmasam? Nimaga start bosyapsan? Bosganim yo'q. Sen bosding. Sen bosding. Qilib beraman. Голи бутыр.
Golli, golli. Tonni yechingani yon boshdan ko'raylik. Putinni tursugin ham qolmasin. 15 marta. Davay na qo'y. Putinga sikkanman. Qo'lidan tushib qolsin deb duo qilamiz. Kandom bilan isqirt. Shu holga tushirding. Man tomondan ham quyosh chiqadi, kandom. Qarab tur. Senga ham zo'r chiqadi. Kutinga sikadigan bitta erkak keladi. Mayli, xushning. Mana erkakmi? Mana odammi? Mana shuncha xo'rladi. Kim turdim? Mana asal yig'latamni dedim, ha? Kelsa yig'laysan. Qani golliligin? Qani golliligin? Qani? Golliligin ko'rsatayman. Yo'q dedim. Yo, yon boshni ko'rsat, mana ana yon boshingni ozgina ko'rsat. Yo'q, hech narsam yo'q. 10 marta qilaman. Sizning bor, asal. Shunda ham qilmasan sartingni. Qara. Sizning bor. Sizning bor. Sizning bor, sizning bor. Qarsa chol tepaga, tepaga. Asal, ana oldingda qarsa chop turgan odamga aytgan, sen bilan baravar qarsa chopsin, bo'lmasam bilinmayapti. Kim yo'q? Aytyapman. Aytyapman, au deganda bunday qilib turgan odam bor-ku, sal sekinroq qarsa chopsin, bo'l. Bos tartdi, bos. Siz hisobga olmaysiz, o'z tartib bo'lsam. Hisobga qildim. 7 marta qilaman. Qulingiz bo'le. Bu sen kuling ki yani yem yok hala kuling. Aldama öyle mi muhlup takılı yapsan aldama? 5 mert takıldım. Kaltıra bir asma tuz yiyem. Bas tat. Start bas kutu ben bu kadar. Bas. Da muhlab qilish, aboz aka oxirisi. Iltimos jon aka yo'qdimi? Shamanda qilma. Iltimos aka. Iltimos lekin. Voy. Bosira bitta yuta. Sen qilasan shu shartni qanday? Qarama figuramga. Qarama ko'zingni. Bir marta qilaman bo'ldi, Gandu. Ey xudo. Ey xudo! Mana yo'q, yo'q. Leftim yo'q. Qora tursugim bor ekanda, lekin asal. Shundan bo'l. Bir marta tamam, kutingiz. Qora tursugim bor ekanda. Sugim bor ekan lekin. Bitta yutib bering menga, bitta yutib beringlar balkon. Kutiga sikay. Mana ham ko'rdim, mana ham ko'rdim. Gandon isqi. Da, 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 qora sugi bor ekan. Aldadi biz. Rahmat. Begaga rahmat. Bagajga kiring, kujonu. Bagajga kiring. Ay, do. Agar
Shahboz aka, aslidan aka, biz bu tog'ni pashalisda minnon oldingizdan bitirganmiz. Uch kishi birlashsak bilalamiz manimcha akalar. Keyin originaldan uring argin. Kutinga sizga ursin Shahboz. Mana lop, ursin davay. Ursin davay. Aytdim bitta odam keladi, kutinga sikib beradi dedim senga. Xo'rlading mani. Qiynading mani. Shahboz aka. Endi nima desa aka o'sha bozni. Aka. Au, yig'layman de tog'a. Au, de tog'a. Shahboz aka. Qaram. Razi tog'a, balko. Balko. Urdu begeke urdu. Davay. Okey yazdım. Bollagin. Da gede. Bitta balkon birlashaylik mingta odam. Bitta birlashaylik. Mingta odam. Da, o'qidim Shahboz aka. Bitta birlashamiz balkon. Balkon bitta. Bega ko'p. Ma'lum, ma'lum. Soken aka. Lob naxoy. Lob naxoy. Originaldan urayim degancha. Ustaresizlar, ha? Birinchi meni yaptilarmi? Rahmatjon, o'zaro rahmat katta. Rahmat Munisa. Yutolmaysan, asal yutolmaysan, iloji yo'q uni. Yutolmaysan. Bega qarigimasan. Yutolmaysan. Yutolmaysan. Haromi yutolmaysan. Sakkiz isi olmaz ki şunca bakır çağır tuttu bakayım. Bege ke bagajda gülü, bagajda bulasın ake kursu tamam Bruno. Uçura vazim, otak. Bruno, sarttan kendi gama, Bruno. Sartta endi bacardım, Bruno. İki yıl no. Hayırdan var sart bacar yok. Bruno, sartta endi bastayım, basma de gama.